yanımda atomi tarmağıda iki donadan ortak mahsulat bölmegen. Onda ise mina temada hecangimi çiyagi naomnida çiyak. İyagi hancıga 1년 만에 çiyagi na와서 1년 만에 세 가지 제품이 되었습니다. 박한길 prezidentimiz 3-chi mahsulotimiz pasta chiqadi deb 1 yil gapirib, mana shu 1 yil gapirganlik davomidan keyin 1 yildan so'ng keyin 3-chi mahsulot atomi pastasi chiqqan. Kredo jega chom saob shiyagal hal tanen atomi jepumi 3 gaji bakke obsossimida. O'shaning uchun boshida ish boshlaganimda atomi kompaniyasida 3 donadan ortiq mahsulot bo'lmagan. 회장님이 강의하실 적마다 애터미에서는 월 5천만 원을 받아갈 수 있다라고 강조하셨습니다. 하르 세미나르가 보르간임다 박한길 프레지던트미즈 하르 오이다 50만 달러 올아시즈 деп айтты берганини биз қаттият билан гапирардилар. 저는 그렇게 많은 돈이 필요하지 않고 그저 200만 원만 벌기를 원했습니다. 만게 katta pul kerak emas, faqat o'sha oyiga 2000 dollarga yetib olsam bo'ldi degan fikr bilan ishlaganman. Bu iyunun Hangu'ye network'ul tungeso songgohan sarami opki temene. Sababi Koreyada tarmoq marketing orqasidan oyiga 2000 dollar daromad yo'qligini men sezardim. 저는 1년 만에 200만 원의 수입이 되기 시작했습니다. 와, 1 yıl içinde oyiga 2000 dollar daromad oladigan liderga aylandim. 3년이 되면서 1000만 원이 되기 시작했습니다. 3 yıl deganda oyiga 10000 dollar daromadga erishdim. 회장님 말씀하시는 5000만 원은 6년 사업을 하면서 6년 만에 5000만 원이 되기 시작했습니다. 박한길 prezidentimiz 6 yilda 50000 dollar daromadga erishasan deganligi uchun 6 yilda haqiqatan ham oyiga 50000 dollar daromad oladigan liderga aylandim. Yarabon, jega inje atomi shakan ji 10년이 넘어가면서 지금은 얼마나 받을까요? Azizlarim, hozir men 12 yildan beri atomi kompaniyada ishlayotgan bo'lsam Hozirgi paytda qancha olayapman? Siz nima deysiz? Yarabon, nolleji mashibshio. Azizlarim, hayratda qolmang. Jonen jigim wol 1억의 수당을 받고 있습니다. Azizlarim, hozir men oyiga 100000 dollar daromad olayapman. Ye. Jega saobul shiyagal hal tanen songgongjaga obsossimida. Man muvaffaqiyatga erishib ishlayotganimda muvaffaqiyatga erishgan insonlar bo'lmagan. Songgongjaga haneun dero ttaragaya deneunde, kutteneun songgongjaga obsossimida. Muvaffaqiyatga erishgan insonlarning orqasidan borishimiz kerak edi, lekin bizga mana shunday rag'batlantiradigan muvaffaqiyatga erishgan insonlarning o'zi bo'lmagan. 지금은 애터미 10년이 넘어가면서 애터미에 연봉이 2억이 넘어가는 사람이 몇백 명이 됩니다. 하즈르 마나 아토미 컴파니아스다 10 yildan beri faoliyat yurib kelayotgan bo'lsa, yiliga 200000 dollar daromad oladigan oddiy liderlarni nech million tasini tashkil qiladi. Yaramandiri Atomi를 알아보시면서 애터미가 되는 거야, 안 되는 거야라고 여러분들이 이제는 판단하실 필요